Demak, qo'l ko'tarish, qo'l ko'tarish qaysi holatida erkak kishi qo'l ko'taradi? Faqatgina qo'rqoq, duxiga o'tirgan, kalta fahm, tupoy ayol tomonidan tarbiyalangan erkakgina qo'l ko'taradi ayol kishiga. Siz chidashga majburmasiz. Bizda afsuski jamiyatimizda ayol kishini ursa, bu norma erkak kishi ursa, bu ayol kishini o'zini xatosida deb ayol kishiga ayb qo'yiladi. Sizlar aybdormassizlar. Hech qachon aybdormassizlar. Yomon xotinmisiz, boshqa xotin olsa unda. Yomon uborka qilasizmi? Olsin boshqa domrabotnitsa. Sizni nikohga olayotganda faqat domrabotnitsam bo'ladi deb olmagan-ku, to'g'rimi? To'y xotin bo'ladi deb olgan. Так что chidamanglar. Militsiyaga telefon qilinglar. MVDni ayol kishilar bilan ishlaydigan отделлар бор, ўшатларга мурожаат қилинглар. Бугун опа сизга ким нимани етқизиб қўйинди деб билмадим-у? Сиз ўз кимсиз? Психологмисиз, психиатрмисиз? Ким бўлсангиз ҳам, опа сал-пал калланни ишлатиб видео чиқаринг. Чидамайлар, 02 тилинглар, у қилинглар, МВДга мурожаат қилинглар. Нимани мурожаат қилади? Қаққа боради? Ажрашадими? Кейин нима бўлади? Болли етим бўладими? Ўзбекистонда ўзи мана бева аёллар етимлик ҳаммасми? Кўзингизни очимда калла ишлатиб иш қилмайсизми, опа? Undan ko'ra yaxshi gapirishni o'rgating, va yaxshi shirin pishirishni o'rgating. Hozir ja domrabot yetsamas ayollarimiz. Xudoga shukr, uyda kirmoshina bor, hamma narsa, hamma sharoit bor. Oldingidek o'savib payti dedik, ayollarimiz qiynalmayapti. Buna kutlu qo'yaman, boshqa qilmayman deyapti. Shuna pampis bilan kashida shuni ovqatlantirib, kutini tozalab qo'yibdi, bo'ldi. Nasalpal kallanglarni ishlatinglar, qaqa qarab yetinglar, yoshlanib.